Assalomu alaykum ana akalar, Gentra so'raganlarga 22-yil avtomat korobkamiz 3-pozitsiya. 4 eshiklar shumka bo'lgan akalar, mana 22-yil. 84 ming yurgan akalar. Magnitofon ham yo'g'igacha bor. Mers ходовой yangi archa balonlargacha bor akalar. Kraskalarni so'raganlar, kraskalari top-toza. 1400 puli borlarga akalar nomiga qilib chiqartirib beramiz. Oylik to'lov 5 200 mingdan tushadi. Metan gazlari bor akalar mashinamizda. Kimga qiziq bo'lsa 1400 ga nomiga chiqarib beramiz. Tan narxi 13100 akalar. To'rtta balonlari zo'r holatda. Chexol polich balon qilmaydi akalar. Mana 84 ming yurgan avtomat korobka, 4 eshik shumka bo'lgan. Mers ходовойlargacha qilingan akalar, Mers ходовой. Kimga qiziq bo'lsa 13100 ga beramiz. Bunimizni 1400 puli borlarga nomiga qilib chiqartirib beramiz akalar. Pastda nomerni qoldirib qo'yaman, bemalol aloqaga chiqarasizlar. Muhammad Yusuf avtoga подписка bosib qo'yamiz akalar.